O'zbekiston va dunyoda ro'y berayotgan muhim yangiliklar tafsiloti bilan efirda Human Uz xabarlari dasturi. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Alisher Usmonov Shavkat Mirziyoyevga maktub yo'lladi. Kattaqo'rg'on poligonida harbiylar tomonidan ilk marta 14.2 mm qurol sinovdan o'tkazildi. Asal Xoni nomi bilan tanilgan ayolni sko'chlab, unga jiddiy jarohat yetkazgan shaxs ushlandi. May oyining pensiya va nafaqalari nega kechikdi? Alisher Usmonov prezidentga maktub yo'lladi. Asli o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonov Sardoba suv omborida sodir bo'lgan fojia oqibatlarini bartaraf etish uchun O'zbekistonga 10 million AQSh dollarini o'tkazdi. U Shavkat Mirziyoyevga yozgan xatida bu haqida ma'lum qildi. Bolaligim va yoshlik yillarim o'tgan ona yurtimdagi aka-ukalarim va opa-singillarim bilan hozirgi epidemiologik qiyinchiliklarga sherik bo'lar ekanman. Sardoba suv omborida sodir bo'lgan fojia haqidagi xabarni, shuningdek, uni odamlarimiz munosib va mardona qabul qilganligini qalbimda og'riq bilan his qildim. Muqaddas Ramazon oyida Allohning o'zi meni vatanimga chorladi. Zero bu kunlarda biz yordamga muhtoj odamlarga alohida g'amxo'rlik qilishimiz va ko'mak berishimiz kerak. Biz quvonchli damlarda ham boshga g'am tashvish tushganda ham bir-birimizga yelkama-yelka turib qo'llab-quvvatlaymiz. Men xalqimizning taqdiriga befarq qarab tura olmayman va shu sababli suv toshqinidan jabrlanganlar turmushini tiklash va yaxshilash, talofat oqibatlarini tezkorlik bilan bartaraf etishga yordam ko'rsatish uchun 10 million dollar beryapman. Men xalqimizning duolariga qo'shilib, ularning boshiga tushgan kutilmagan sinovlardan tezroq xalos bo'lishini Allohdan so'rab qolaman, deydi Alisher Usmonov. Kattaqo'rg'on poligonida harbiylar tomonidan ilk marta yangi qurol sinovdan o'tkazildi. 7 may kuni O'zbekistonda eng katta poligon, markaziy harbiy okrugga qarashli Kattaqo'rg'on dala o'quv maydonida harbiy xizmatchilar tomonidan ilk bor D-30 artilleriya stvoli ichiga o'rnatilgan 14.2 mm qurol sinovdan o'tkazildi. Bu haqda Markaziy harbiy okrug matbuot xizmati ma'lum qildi. Odatda D-30 artilleriya qurolidan 122 mm snaryad otiladi. Kattaqo'rg'on garnizoni harbiy xizmatchilar tomonidan bu galgi tungi va kunduzgi mashg'ulotlarda 14.2 mm qurol ham sinab ko'rildi. Ketma-ketlikda otilgan yonuvchi va zirhteshar o'qlar nishonlarga to'liq talofat yetkazdi. Ushbu qurol artilleriyachilar bo'linmasiga yangi qabul qilingan yosh harbiy xizmatchilar uchun foydalanish ko'zda tutilgan. Yangi quroldan qisqa muddatda malaka oshirgan yosh artilleriyachilar 122 mm quroldan otishga qo'yiladi. Internetda Asal Xoni nomi bilan tanilgan ayolni skotchlab, unga jiddiy jarohat yetkazgan shaxs ushlandi. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati xabariga ko'ra, 5 may kuni soat 20:15larda Mirzo Ulug'bek tumani 2-sonli ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga fuqaro DP murojaat qilib, Mirzo Ulug'bek tumani C1 mavzesida yashovchi AX xonadonidan shubhali shovqin surolli ovozlar eshitilayotganligi haqida xabar bergan. Yuqoridagi holat yuzasidan zudlik bilan voqea joyiga yetib borgan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi post patrul xizmati brigadasi 1 batalyon 1 atryad xodimlari, safdorlar Sh. Tohirov va S. Kamolovlar jabrlangan fuqaro yashovchi uyning kirish chiqish yo'lagidan yugurib chiqib, xodimlarni ko'rib voqea joyidan yashirinishga harakat qilgan shaxsni ushlaganlar. Tuman 2-sonli ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limida uning shaxsiga oydinlik kiritilganda, u Toshkent shahri Uchtepa tumani Peshqadam ko'chasida yashovchi YA ekanligi hamda Muqaddam jinoyat kodeksining 273 moddasi bilan jinoiy javobgarlikka tortilganligi aniqlangan. Xodimlar yuqorida ko'rsatilgan manzil bo'yicha uyga kirishganida u yerda yashovchi Asal Xoni og'zi, qo'li va oyoqlari skotch bilan bog'langan holda tanasi va yuzidagi turli jarohatlar bilan topilgan va birinchi tibbiy yordam ko'rsatilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Sen qayerdan bilding o'sha tergovchi uni pulini rasmini qo'ygan Instagramga shunday. U pulni men salonda qo'yganman, birinchidan bankdan olib chiqib, shunda salonda mashinaga to'layotgan pulni rasmini ko'rib, shu pulni bo'ladi deb kelganman. Men o'zi qo'yganman, shuni aytganman.
Men bu pulni bankdan olib sura salonga borib to'laganman. Hozir mashina chiqdi salondan. 3 kundan beri telefon qilishadi, mashinani olib ketgin deb. Men bu operatsiya boshqa narsalar bilan borib shuncha kutgan mashinani borib olib kelganim mana hozir anaqa bo'lmayapti. Hozir yana ikkisini tezak ketaman. Endi yo'lni tushunsa-da, rosa sudrasadi. O'sha uchun unaqa pul ko'p ekan. Asalini qolib bir nimasini ovolaman deb. Ko'pchilik bola yaxshi bo'lib, bir mana haqib yuradi-da. Pullarimni qidirib yo'q. May oyining pensiya va nafaqalari nega kechikdi? Ma'lumki, may oyi uchun pensiya va nafaqa to'lovlari kechikdi. Ushbu masala yuzasidan Pensiya jamg'armasi va Xalq banki aholiga murojaat qildi. Unga ko'ra, bir vaqtning o'zida 480 mingdan ortiq pensiya va nafaqalarni bank kartalariga yuklanishi Xalq bankining elektron axborot tizimida yuqori darajada yuklama keltirishiga sabab bo'lgan. Pensiya jamg'armasi tomonidan har bir pensiya va nafaqa oluvchi to'g'risida yuborilgan fayllar Xalq banki serverlari bazasidagi fuqarolarga ochilgan karta ma'lumotlari bilan avtomatik tarzda solishtirilib, tasdiqlangandan so'nggina pensiya va nafaqa mablag'lari tegishli bank kartalariga o'tkazilgan. Bundan tashqari, 2020 yil may oyining dastlabki kunlari dam olish kunlariga to'g'ri kelganligi bois, pensiya pullari 4 may sanasidan boshlab bank kartalariga yuklanishi boshlanganligi kechikishlarga sabab qilib ko'rsatilgan. Xabarda pensiya va nafaqa oluvchi barcha fuqarolarga bank kartalari fuqarolarning yashash manzillariga Xalq bankining sayyor kassalar tomonidan oldingi pensiya tarqatish grafiki bo'yicha yetkazib berilishi aytilmoqda. Bank kartalari har bir pensioner va nafaqa oluvchining xonadoniga yetkazib berilishi ta'minlanadi. Mazkur bank kartalaridan fuqarolarning xohishiga ko'ra sterillangan mablag'lar naqdlashtirib beriladi. Pensionerlarning bank kartalaridan mablag'larni naqdlashtirish uchun hech qanday haq olinmaydi.